Do'stlar, yo'llar yaxshi emas, xabardan bo'lib haydanglar. Shu bir mashina haydab ketdik hozir. Yumalab chiqarishib berdik. Shuning uchun Rossiyada chetda mashina haydab yurganlar опытный bo'ladi, ular опытный. Chunki ular hamisha qorda haydayverib biladi ular. Qordan nima haydash kerak, neni tormoz bosish kerak, neni ruxsat atish kerak, hammani biladi. Shuning uchun bu bizani shopirlar. Yo'llar yaxshi emas. Yo'llar doyib turibdi. Shuning uchun ko'zlariga qarab haydanglar, ko'zlariga qarab. Qor ham xudo xohlasa yarib turibdi, jonini chiqarib, ina azbarib. Qor ishlashimi? Qor so'raverdingizlarmi? Jamoliddin ko'shchi bir savdo yetverding, yana ham yaxshi yaribsan ey qor. Borsam birinchi yacha eshib qor yaraman devadi. Bir metan ham yaraydi, metan. Metandan ochib bersinlar, xudo xohlasa. Bir savob tiyinda qolar eding ey.